Diqqat qidiruv. Bedarak yo'qolgan shaxsni topilishida ko'mak so'raymiz. Toshmatov Beknazar 2023 yil 19-dekabr kuni Angren shahar, Gurum ko'chasi 3-uy yashash xonadonidan chiqib ketib bedarak yo'qolgan. Alohida belgilari bo'yi 160-165 cm atrofida, sochi oq, yarim kal holatda, qoshi oq qalin, ko'zi jigarrang, labi ingichka, tishlari yasama, soqoli o'rtacha uzunlikda, oq rangda. Ushbu shaxs haqida ma'lumotga ega bo'lgan fuqarolar hududiy ichki ishlar bo'limlariga yoki 102 raqam orqali xabar berishlari so'raladi. Fuqarolar tomonidan taqdim etilgan har qanday ma'lumotlar sir saqlanishi kafolatlanadi.